hayotimda gul chog'i erdi. Ko'rishgan maskanim gul bog'i erdi. Ochilgan rang-barang gullar chamanda, quyoshda barq urib aylardi handa. Ochib gul daftarin bulbul o'qirdi. Muhabbat haqida doston to'qirdi. Esimda qutqarib hijron o'limga gapirgan gaplari ushlar qo'limni. Qilib to'y so'lg'urimiz birga doim. Seni ko'p ko'rmasin menga Xudoyim, hayhot faqat seni ko'p ko'rdi menga. Ajal o'z zahrini ichkasin menga. Qizim, tinchingni ol, bezovta bo'lma. Hadeb behudaga g'amlarga to'lma, sabr qil. Shukur qil Tangriga bir oz. Shukur, Tangri uchun qurbon bo'ldim. Hali bir g'uncha sen kelgay bahoring, ochilgaysan hali kulgay bahoring. Oh, qaydam, g'uncha men kelmas bahori, ochilmas hech qachon shulmas nahori. Sabr qil, jon bolam, kelur bahoring. Dunyo bo'xton ila g'iybatga kondir, qilishdir nayzadir bo'xton yomondir. Navoiy hech qachon bo'xtonchilarga quloq solgan emas, solmas ularga. Ko'zim chiqsin, sen ko'rguncha imdod, kesilsin tilsin ko'rguncha imdod. Alisher nomusini ori etdilar. Alisher yo'q sira yolg'on so'zlar. Gulum, ayni bu ne hol? Mening dardimni qo'y, qo'zg'atmagin oh. Seni ko'rdim shu bas, alhamdulillah. Tushuntir, qiynama, anglat bu ne hol? Saodat g'unchasi o'chirib etdi sharmon. Faqat bir iltimos ko'rkam chamanda. Ochib gul g'unchalar etganda handa, saharlar qilmayin odatni kanda, kirib gulzor aro sayr aylaganda, kirib gulzor aro misol farhod, chaman bulbullari qilganda faryod, juvonmarg g'unchani ham esla, yod et, unutma doimo ruhni shod et. Umidsiz bo'lma hech o'ynab ketarsan, sevinch gulzorida parvoz etarsan. Alisher ne uchun xo'rlik yaralgan, nechun jabr-rustam zo'rlik yaralgan. Ayxor, ayxor, bu qanday sharmandalik? Shohim, Alisherda gunoh yo'q, uni men chaqirtirdim. Bu qanday hol? Shohim, siz Majiddinni Majiddin? sovchi qilib yuborganingizda ko'rishga majbur bo'ldim. Agar u haramingizga kelishga rozi bo'lmasam, Alisherning halok etilishini aytdi. Alisherni kim halok etmoqchi ekan? Siz Bo'xton! qo'lingizda yalang'och qilichingiz bo'lmasa, so'zingizga balki ishongan bo'lar edim. Ochiqroq so'zlang. Yana qanday narsa yotib qoldi? Alisher bilan qanday munosabatda ekaningiz men uchun qorong'u. Vaziringiz shohlik xabar bor degan-ku. Nimadan? Alisher bilan mening oramda bo'lgan muhabbatdan. Muhabbat! Yo Rabbiy, bu qanday hol? Men o'laman. Hozirga qadar hammadan sir tutgan dardimni aytmay ilojim yo'q. Alisher, azizim, men asli ta'sir qiluvchi zahar ichgan edim. Zahar? Yo Rabbiy, bu ne hol? Zahar o'z ishini qildi. Ado bo'ldi. So'nggi tilagim sizni ko'rib o'lish edi. Tangri tilagimni qabul etdi. Shohim, Alisherga ozor bermang. U buyuk odam. Nechun avvalroq bilmadim, yanglishdim. Alisher, meni bu yerdan olib keting. Yolg'iz qo'lingizda jon beray. Bizning kunlarimizda adolatning boshi yanchildi. Zamon domoniga dor jahon uchilgan. Yomonga gul berur yaxshini deb xor, yomonga baxt berur yaxshini badbaxt, qilur zolim uchun baxsh aylagan.